Nima zapchasi bo'lsa hamma narsa bor. Hozir keldi shu hamma narsa. Bugun zapchaslarimiz keldi. Hammasi skidkada juda ham arzon narxida. Sanariyaga injektor kelgan ekan. Injektor. Kemushni oldi, kirlos. Ha, switch GS6 ning switchasi bo'ladi. GS6 ning modeli. Jackga bu avtomat startiri, bu ham original o'ziniki. Zubchat remeni emas. Zubchat remeni nimaniki bu? M4niki. M4 zubchat remeni ham bor ekan, bu ham kelgan. M4 pachivniki. M4 ning galovka protektorasi. Ha. DTP bo'lgan, DTP bo'lmasa, hech qilib chiqmaydi. DTP bo'lganda, bu narsa ko'proq almashar ekan. Assalomu alaykum, China Motors ning ashaddiy muxlislari va servislarning ashaddiy muxlislari. Sizlarga yangi kelgan konteynerdan tushirib oldik, mollarimizni tushirib olganmiz. Hamma mollarimizni birma-bir tushuntirib ketaman. Ya'ni jacklarga tegishli hammasi, zapchaslari birma-ketin tushuntirib ketaman. Xo'p, meni ukam yordam beradi. Ya'ni, misol uchun qanaqa zapchaslar kerak bo'lsa, Orif ukamga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Pastki nomer qoldirib ketaman. Nima zapchasi bo'lsa, hamma narsa bor. Hozir keldi shu hamma narsa. Bugun zapchaslarimiz keldi Xitoydan. Asosiy zapchasingdan birinchisidan boshlaylik. Bu nima zapchasiki? Bu M3ni oldi, kirlos. Ha, M3 mikroavtobus, ya'ni 9 metrli mikroavtobus M3imizda zapchasi. Bu kirlosi, ya'ni kirlosi. Originalmi bu? O'zini zavodskoy. Zavodskoy kirlosi, o'zi shunaqa rangda bo'ladi, to'g'rimi? U bo'yalmagan. Gruntovka tayyor. Gruntovkasi tayyor, faqat kraska sepsa bo'ladi. Kraska sepsa bo'ladi. Xo'p, buni kerak bo'lsa, oldi, orqa любой kirlosini topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi. Xo'p, ketdi. Keyingisi nimalari bor? Bu yerda, xo'p, GS6 ni moy filtri. Qara, Jack GS6 ni moy filtrini ko'pchilik so'ragan ekan, biz buni olib keldi. Hozirgi kunda bor nalik. Bemalol topsa bo'ladi, to'g'rimi? Bu filtr, xo'p, bu vazdushli. Vazdushli bu Jack GS6 ni qoshdi. Jack GS6 ni vazdushli filtri o'ziniki, zavodskoy original hisoblanadi. Bu ham o'sha Xitoy o'zidan keladi. Biz o'zimizda chiqmaydi, chunki bar original, Dopopsiga qaraganda original baribir yaxshi foyda beradi. Xo'p, bu GS6 bu salon filtri bo'ladi. Bu bardachona ichida bo'ladigan narsa. Bundan ham zapchasidan ham bor. Eng keyin yana bitta narsani aytib ketaman. Hamma ko'rsatadigan reklama qilayotgan, hammasini aytayotgan narsa, hammasi skidkada juda ham arzon narxida. GS6 ning switchasi. Xo'p, bu switch GS6 ning switchasi bo'ladi. Nechtalik bu? Shu komplekt 4 ta. 4 tadanmi? Komplekt 4 tadan, Xitoyniki, to'g'rimi bu? Xitoyniki switchalari. Qanaqa boshqa switch qo'ysa bo'lmas ekanmi? Faqat shu o'ziniki bo'lishi kerak. O'ziniki originalni. Boshqa switchalarga etik kirmaydi-da. Ha, bo'lmaydi. 12 ming yurib kuyib qolyapti. Ha, 10 ming, 12 ming, uzog'i 15 mingda yana almashtirish to'g'ri kelay bo'lar ekan. Uning uchun o'zining zavodskoyini qo'ygan yaxshi, switchalarni 60 minggacha garantiyasi bor. Xo'p, qara. Stator bor ekan, M4 statori avtomatika bu. Avtomat statori, bu ham original o'ziniki. Stator. Stator ko'pchilik so'rar ekan, ko'pchilik so'ragani uchun ham buni konteynerda pod zakazga ko'p qilib olib kelib berilgan tayyori bor. Bu bitta yoki ikkita olib kelib berilmagan, bundan cheksiz. Xudo xolasa bemalol. Endi ishimiz tushmasin-ku, lekin baribir texniki baribir qachondir ham buziladi. O'shaning uchun biz uni zapchaslarini olib kelib qo'yganmiz. Bemalol ko'rsak bo'ladi. Mikroavtobuslarga, Dongfeng inshinerlarga kolodka kelgan. Ha, kolodka, Dongfengga kolodka bor va M3ga kolodka bor. M4 shinreyga kolodka bor. Bu Sanreyni o'ziga kolodka, 21 talik Sanreyimizga kolodka bor, Shinreyga bor, M3ga bor, M4ga ham bor, a? M4ga bor, Dongfengga bor. Xullas mikroavtobusda barcha turdagi mikroavtobuslarimizga kolodkalari bor. Orqa oldi kolodka bor hammasida, to'g'rimi? Xo'p, bu orqa pachivnik. Nimaniki bu? M4niki. M4 pachivniki. O'zi buni olib qarasa, ko'zga ko'rinmaydigan detallarni biz reklama qilayotgan bo'lsak, aynan bizga kerakli bo'lgan o'sha uzog'imiz yaqin qiluvchi shu mashinalarimizga glavniy rol o'ynaydigan narsa bari pachivnik hisoblanadi. O'shaning uchun pachivnikdan zakaz qilgan bo'lsa, ko'pchilik qidirib yurgan ekan, China Motors o'zida bor bu narsadan. Xo'p, yana Sanreyga injektor kelgan ekan. Injektor. Bu injektor Sanreyniki. Sanreyni o'zi arzimagan detali injektori bundan ham bor, arzimagan pul turadi, lekin bu ham yaxshi effekt beradi. O'ziniki zavodskiy original hisoblanadi. Bu o'zimizdan Xitoyniki deymiz, yaxshi emas su deymiz, lekin hozirgi kunda Xitoy narsalari, zapchaslari ancha sifatli chiqayotgan ekan. Xo'p, bu M4 salon filtri. M4 11 tali, 9 tali M4 mikroavtobuslarimizni salon filtri, u juda ham kichkina bo'lar ekan. Bu qanchadan almashadi o'zi? Qanchadan almashadi?
30-40 50 ga qarab. 50 ha, bu endi pogodaga qara. Misol uchun changli joylarda bo'ladigan bo'lsa, viloyatlarda bo'ladigan bo'lsa, o'zi Toshkentdan o'zi chang ko'p. Chang turpoq joylarda yuradigan bo'lsa, 30-40 ta almashyapti. Atak hozaro joyda salano. Changsizroq joyda bo'lsa 60-70 gacha bemalol filtrni kan almashtirsangiz bo'ladi. Ha, bulardan ham bor. To'ldirib tashlashda o'zi haqiqatdan bu M4ni galovka prokletkasi. Ha, M4ni galovka prokletkasi. Hop. Hop, M4ni. Bundan ham bormi, ko'pmi? Bor, ha, ko'p. Bu qachonki bo'ladi? Agar buni qachonki almashtiramiz, uje motor moyishni boshlaganda, to'g'rimi? Motorda qanaqadir trishkinda bo'ladigan bo'lsa, bundan misol uchun bor. Kerak. O'zi aslida o'zi bu narsa kerak. Ko'pchilik bu narsaga e'tibor bermaydi yoki bergan taqdirda ham buni o'zimizdan qilsa bo'ladimi degan savollar bo'lsa, hozirgi kunda to'g'risini aytaman, o'zimizda bunaqa narsa ishlab chiqarish juda ham qiyin bo'lib qolgan va ishlab chiqarish qiladigan bo'lsa qimmat. Xitoy o'zidan keladi. Xitoyda bilsanglar, ishchi kuchi arzon bo'lgani uchun bizga arzonroqga, to'g'rirog'i tushadi kirib kelishlari bilan. Zubchat Remen emas, M4. Zubchat Remen nimaniki bu? M4niki. M4 Zubchat Remeni ham bor ekan, bu ham kelgan. Bu biz video qilamiz yoki u. Orib bizdan ko'radigan kuzatuvchilarimizga faqat telefon qilganda narxini aytamizmi yoki video orqali narxini aytmaymizmi? Video orqali yozib qo'yganmiz. Hozir buni yozmagan, endi yozamiz. Buni yozilmaganda. Bu 600 sotilyapti, 580 mingga beramiz. Ha, 600 ming sotilayotgan ekan, Zubchat Remen 580 mingga qilib berasizlar. Videodan keyin ko'rib kelishsa bemalol kelishdi va arzon qilib beramiz. Kelishdi. Xullas, mana shu turdagi hozmasiga bitta-bitta yetib ketgan zapchaslarimni narxini misol uchun pastda telefon qilib bilsanglar ham bo'ladi. Endi bir xillar borki, aytasizlar-ku, videoda ham narxini yetib ketsang bo'ladi-yu deysizlar-ku. Hozirgi videoni ko'rib turib, bir haftadan keyin ko'rishingiz bor yoki qanaqadir orada qancha vaqt o'tib qolishi bor. Yo, narxi tushib ketgan, arzon bo'lib qolishi mumkin, ko'tarilib ketib qolgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun videoni ko'rib turib telefon qilsanglar, o'sha kungi narx bilan hisoblab berishadi. Nima uchun narx o'zgarishi sababi? Kirib kelishida biz bilasizlar, narx navolar sal o'ynab turadi, ya'ni kursor razinsa bo'lib qoladi. O'shaning uchun dollarda hisoblangani uchun narx razinsa o'ynab turadi. Chunki biz faqat so'mga chaqib sotamiz bu narsalarni. Xo'p, yana nima moy filtri, M4 M4 moy filtri. Bu nech pul? 60 ming so'm. 60 ming so'm. Oldin qimmat edi, hozir 60 ming so'm bo'libdi. Arzib tushibdi narxi buni. Aytdim-ku, bundan oldingi videolarni ko'rgan bo'lsanglar, mana shu filtrlar yoki qanaqa zapchaslar aytgan bo'lsa, narx qimmat edi-da. Aytgan narxi hozirgi kunga to'g'ri keladigan bo'lsa, narx tushib qolgan. Ya'ni bu 60 ming so'm bo'lib qolgan. Xo'p, yana nimalarimiz bor? Salon filtr, vazdushniy filtr, ya'ni vazdushniy filtr elektromobillarga. Xo'p, elektromobillarga kelgan, xo'p. Bu anaqaniki, yuvanniki, yuvanga bor. Buni ikki xili bor. Ko'mirniki bor, oddiysi bor, mana bunaqa oqi bo'ladi. Oqi bo'ladi, ko'mirnisi bo'ladi. Bular salon filtr bo'ladi. 60 ming, 50 ming, 60 mingdan almashyapti. Sochi chempionlarga, yuvanlarga, yana sigurlarga ham bor. Sigur, xullas, elektromobillar hamma turidagi salon filtrlari bor, juda ham arzon narxda. Xitoydan kelyotgan bo'la? Xitoydan kelyotgan ekan. Bemalol misol uchun telefon qilib, agar topolmayotgan bo'lsanglar, shu telefon qilib turib, bemalol olsanglar bo'ladi. Narxlari ham arzon, juda ham shokolad narxida aytildi. Boya aytishganida men xursand bo'ldim. Arzon sotsa ham bo'lar ekan o'tib, juda ham xursand bo'ldim, chunki elektromobil haydaydiganlarga bu juda ham kerak bo'ladi. 50 ming, 60 ming, bir qilida 40 mingdan almashyapti. Men o'zim almashtirganimda ham 30-40 mingdan almashtirdim, juda ham dabdala bo'lib ketgan ekan o'zim salon filtrini. Xullas, Jetaurga ham bor, aytgan Jetaur o'ziniki ham bor. Mana Jetaurniki. Jetaur o'zini o'sha zavodskiy filtri bo'ladi, bundan ham bor. Jetaur bo'ladimi? Yana nima mashinalarimizga bor? Changanga bor. Changanga. 5 tun. Ha, Changanga bor. Bafga bor, 5 tun. Baf 5 tun. Unga ham, ha. Lisanga bor. Lisanga bor. Lisanga ham daje salon filtri. Xullas, elektromobil bo'ladimi? Любой turdagi mashinalarimizni salon filtrlarini olib chiqib qo'yganmiz. Birinchi o'rinda baribir ozodagarchilik, tozalik birinchi o'rinda turgani uchun salonimiz ichida ham baribir bitta filtr bo'lishi kerak. O'shaning uchun filtrlardan bemalol xarid qilsak bo'ladi. Va yana kelgan narsasi bor ekan, bu yerda Patkirlov M3ki. M3ki endi DTP bo'lgan, endi DTP bo'lmasin, hech qilib hech kimga. DTP bo'lganda bu narsa ko'proq almashar ekan. O'shaning uchun bundan ham olib chiqib qo'ydik. Buni narxi 440 ming. Ha, 440 ming so'm. Bilmadim, balkim arzondir. Kommentariyaga yozasizlar qimmat arzonligini, shunga qarab biz harakat qilamiz. Xo'p.
И яна келган нарсалари бор, биламан, M3-чи, M4-ни олди, яъни диккиллари бор, адашмасам кўрдим. И очкилари бор. Мен нарёда кўрдим бу нарсани. Ҳа, нарёда. Хўп, юринг битта кўрамиз. Бу йерда нарсалар хуллас кимга анақа қизиқ бўладиган бўлса, алоқага чиқасизлар. Бу йерда ҳамма нарсаси тайёр келган контейнерда олиб қўйганмиз. Хуллас бемалол, хуллас мақтаб ормаг, тўғриси мақтасам, нотўғри тушуниб қоласизлар. Бу нарақа кўрсатиб бераман, ҳозир сизга нима-нималар келган? Jack Sunry бўладими? Ҳамма обрисовкалари бор, фаралари бор. To'g'rimi? Faralari kelgan-a? Faralari bor. Faralari kelgan. Endi texnika bo'lgandan keyin baribir misol uchun, xudo ko'rsatmasin, baribir DTP degan narsamiz bor edi ko'chada, baribir ko'p mashinalar, tirbandlik ko'p. O'shaning uchun zapchaslardan ham birinchi bor olib kelishga harakat qilamiz va birinchi qo'l, ya'ni men aytayotgan hozir China Motors o'sha ichkariga kirganingizda o'zini o'sha zapchas do'koni birinchi qo'l, hech qanaqa ikkinchi, uchinchi qo'l emas, birinchi qo'l o'zligi olib kelishadi va o'zligi tarqatishadi. Xo'p, xo'p, oldi obrisovka deymiz, to'g'rimi? Oldi obrisovka M4 ga va M3 ga bor. M3 ga bor, M4 ga bor, Jack Sandrinikiga bor. Oldi obrisovka nikkillari bor. Uni garmdorlari, qoshlari ham hamma narsasi kelgan, to'g'rimi? Men boya ko'rdim. Nikkillari. Ha, nikkillarini ko'rib chiqqanman, birma-bir ko'rib chiqdim, chunki men o'zim yaxshi ko'raman, nimaga? Ko'p mijozlar telefon qilganda, ya'ni Sandri oladi, Jack, umuman Jack olganda, mikroavtobus olganda zapchasini ko'proq so'rashadi-da. Telefon qilib, "Oke, men bundan bormi?" deyishadi. O'shanda men bor deb aytaman. Hozir o'zim guvohi bo'lganman, haqiqatdan hamma narsasi kelgan, men juda ham xursand bo'ldim. Odamlarga o'zimizni xalqimizdagi mana shu uzoqni yaqin qiluvchi transportlariga zapchas baribir kerak. O'shaning uchun iloji boricha shu xalqimizga sifatli, kerakli, vaqtida yetkazib beradigan, baribir arzon, ha, arzon. Keyin bir xil 10 kun kuting, 20 kun kuting deydi-ku. Men shu narsaga qarshiman-da o'zi. Iloji bo'lsa, tayyor olib kelib qo'yishganingiz yaxshi. Men shundan xursand bo'laman-da. Bu olgan odam misol uchun bir kuni ham g'animat-da, bir kuni ham misol uchun pul topadigan mashinalar-da. To'g'ri. Toyo tayyor bo'lsa, servisga kiradi, shuni taqada chiqib ketadi yoki qanaqa joyini detalini almashtiradi, taqada chiqib ketadi. Men shu tomondan xursand bo'ldim. Sizlarning ishingizga rivoj tilayman. Va bizani kuzatuvchilarga aytaman, agar mabodo xudo o'zi asrasin, DTP bo'ladigan bo'lsa, bo'lgan bo'lsa, kelasizlar, o'sha pastda raqam qoldiramiz. Kelasizlar, любой o'sha iloji boricha top berishga harakat qilishadi. Hamma zapchasidan bor, muammo umuman yo'q. Xudo xolasa, muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa hamma narsasini yetkazib berasizlar. Yetkazib beramiz. Bo'ldi, yetkazib berasizlar. Bu Orif ukamizni, Orif ukamizga aloqaga chiqib o'rasizlar. Xudo xolasa chiroyli muomala qilib, sizlarga arzon narxda sifatli qilib yetkazib beradi. Bizani kuzatib, o'tkizormasdan, kuzatib vaqtingizni, qimmat vaqtingizni ayamaganingiz uchun rahmat deyman. Xudo xolasa videolarga kimga kerak bo'lsa, jo'natib qo'yasizlar yoki nomerlarni berib qo'yasizlar. Ham sizlar tomonidan bizga yaxshi, ya'ni mijoz ko'proq bo'ladi va biz xizmat xalqqa xizmat qilishga har doim tayyor turamiz. Hammaga rahmat. Kommentariyaga yozishdan chiqmasa, nima zapchas kerak bo'lsa, agar qayerda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, uzr so'rayman. Hammaga rahmat. Charchamaysiz.